Jek, Labbay, shef. O'zimizni mahsulotdan zakaz qilgin. Xo'p, bo'ladi. Alo. Assalomu alaykum. O'zimizni mahsulotdan. Shef so'rayapti. Hozir yetkazib beramiz. Qanchada keladi? Shamol tezligida boradi. Xo'p. Shef, Qanchada kelar ekan? Shamol tezligida kelar ekan. Ilhom, qaysi tomondan shabada bo'lyapti? Shabadani bilmadimu, mana shu tomondan qora matiz kelyapti, shef. Bo'lyapti bu yerda. Federatsiya shirinligiga nimaligiga qiziqdim. Bu tolzor tabaka bo'ladi. Jek, o'zing tushuntirib yubor u yog'ini. Tolzor tabakini butun Andijan sezib olgan. Uyingizda turgan holatingizda buyurtmangizni zakaz qilishingiz mumkin. Ushbu raqamga telefon qiling, shamol tezligida albatta uyingizda bo'ladi.